Assalomu alaykum. Men Shaymov Hasan, hozirda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi huzuridagi tarjimonlar byurosida ispan tilidan yetakchi diplomat tarjimon sifatida o'z faoliyatimni olib bormoqdaman. Menda ispan tiliga bo'lgan qiziqish bolalikdan paydo bo'lib, vaqt o'tgani sari bu qiziqish menda ispan tiliga bo'lgan muhabbatni uyg'otdi. O'z navbatida men Ispaniya qirolligining nufuzli oliy o'quv yurtlarida tahsil olib, u yerda ispan madaniyati va urf-odatlari bilan yaqindan tanishgach, mendagi bu tilga bo'lgan qiziqish bejiz emasligiga yana bir bor amin bo'ldim. Men o'z tanlagan kasbim bilan faxrlanaman va kelajakdagi maqsad va vazifam nafaqat jonajon O'zbekistonimiz va Ispaniya o'rtasida, balki ispan tilida so'zlashuvchi barcha davlatlar o'rtasidagi har tomonlama aloqalar rivojiga o'zimning salmoqli hissamni qo'shishdir.